Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahillezî ferada aleyne siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lene kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozesini tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ya hamd-ı senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar utkazmaklıkını bizlerge sünnet kılgen Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavatu durutlar bolsun. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, sizler bilen Ramazan ayının evvelinden utkazıp geliyatken, Ramazan ayı ruhi terbiye, kalp pakligi, ahlak saykalı ayı degen sohbetlerimiz silsilesini devam ettiremiz. Keçe aziz Taşkentimizni cami mescidlerinden bittesi de yalgan doğrusu da sohbet uyuşturduk. Bugün Allah'ın baytlerinden bir bayt bulmuş bu muhteşem camide, mescitte Allah Subhanahu ve Taala'nın özüden yardım soragan halimizde koldan kelganicha yana bir til afeti, yana bir ahlak manasındaki kattık keselliklerden, hastaliklerden biri bulmuş gıybet hakkında söz yürütüş niyet edemiz. Allah Teala özü bu narsani bizge asan kılgan bolsun. Hemimiz gıybet doğrusu da az mı köp mü bazı bir malumatlarga egemiz. Gıybet yaman narsa ekenligini düşünemiz. Gıybet kılıç günah ekenligini hem bilemiz. Bazı birlerimiz bazı bir hadislerini, tercümelerini hem eşitkenimiz. Lekin bu meselede ilmi esasda malum bir rica esasında kılıngan birer nesleni okuganımız yok ki eşitkenimiz kemrak bulamız. İhtimal şunu üçün bosa gerek, gıybet manası halkın içi de bula uğradı. Yapırıp koyup yana kılına uğradı, Huda özü saklasın. Bu sefer ilmi esasda koldan keganice bu nesleni toruklak düşünüşke, onun hatarını anlayıp yetişke ve onu terk edip ondan halas bulup kurtuluşke kanda yollar varlığını organıp ötemiz. Gıybet sözü Arapça söz bulup bizni tilimizge adaradığan bulsak közden berkilgen narsa, yani közge korunmay gayib bogan narsa. Korunmay turgan narsanı gayib deydi, gıybet deyiladi. Ahlak ilmi ulemaları, meşayihlerimiz gıybetini öz istilahları bilen tarif kıladılar. İmam-ı Cürcani aytadılar ki, gıybet, gayib kişini özü yaman körgen narsalar bilen esleştiler. Bir adam özü yok, özü yok. Onu arkasından gapiril yaptı. Şu gapni haligi yok adam özü eşitse açığı çıkadı. Ana oşa narsanı gıybet degen ekenler. Başkaları kıskara kılıp gayibni, gayibni yaman zikir bilen esleş gıybettir degen. İki onun manası bir. Lekin gıybetinin en yakşı tarifi, en batafsil tarifi, nihayette düşünürlisi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın özlerinden rivayet kılınca. Sahih hadiste etledi ki, kıyla, mal gıybetu ya Resulallah? Kala, en tezkura ahaka fi gıybetihi bima yakrahu. Kıyla, izâ kâne mâ kultu fihi, قَالَ اِذَا كَانَ مَا قُلْتَهُ ف۪يهِ فَقَدْ اِغْتَبْتَهُ وَاِنْ لَمْ يَكُنْ مَا قُلْتَهُ فَقَدْ بَهَتَّهُ Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'a aitildi, soraldı. Ey Allah'ın Resulü, gıybet nimedir? Uzat-ı Barakat cevap verip aittiler ki, gıybet, öz biraderini, öz biraderini, o yaman köredigen nerse bilen zikir kılışın. Şunda savol beruvchi yana qo'shimcha savol berdi.
Agar aytingchi, men aytgan narsa o'sha odamning o'zida bo'lsa nima bo'ladi? Bor. Yolg'on gapirayotganim yo'q, bor aybini aytayapman. Nima bo'ladi? Deganida Rasul Akram alayhisolatu vasallam aytdilarki, agar yo'q odamni bor aybini aytsang, g'ibat bo'ladi. Yo'q aybini aytsang, bo'xton bo'ladi. Ana, gap shu yerda. Bizda g'ibati mas'ul sifati deb olinaveradi gap. O'zi bor-da, bo'lgandan keyin gapiramizda haqimiz bor degan haligi g'ibati mas'ul sifati degan bahona shunga to'qilib olgan. Aslida undoq emas ekan. Haqiqatan aybi bor. Aybi bor. Siz o'sha bor aybini aytyapsiz, shuni o'zi g'ibat ekan. Chunki bir odamni o'zini g'oyiblik paytida, yo'q paytida nuqsonini zikr qilyapsiz, shu g'ibat ekan. Endi birovni orqasidan gapirsangiz u, gapirgan siz aytayotgan ayblar u odamda yo'q bo'lsa, bu bo'xton bo'lar ekan. Bu endi nihoyatda katta gunoh hisoblanadi. Mana shu ma'noni biz yaxshi tushunib olishimiz kerak. Demak, kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'zi yo'q odamni unda bor sifat bilan eslash, yomon sifatlar bilan eslash g'ibat hisoblanar ekan. Mana shu shakldagi g'ibat kishilar orasida, yakka shaxslar orasida adovatni qo'zitadigan, dushmanchilik ruhini sochadigan, bir-biri bilan umr bo'yi, bordi keldi, yonaqa aytishib, orqasidan gapirib, dushmanlik qilib yurish holatini paydo qiladi. Bu narsa ko'payib boraversa, butun boshlik millatni ham halokatga olib boradigan darajadagi katta bir halokatga, dardga aylanadi. Chunki hamma bir-birini g'ibat qiladi, bir-biri bilan dushman bo'ladi, foydali narsa qolib, hammasi bir-birini aybini axtarishga o'tib ketadi. Oqibatda katta bir falokat xalqning boshiga tushadi. Aynan shuning uchun shariatimizda g'ibatni nihoyatda qattiq olingan, kelgan oyat va hadislardan istinbot qilgan ulamolarimiz bir ovozdan g'ibat gunohi kabiradir deb ittifoq qilishgan. Ya'ni katta gunoh hisoblanadi. G'ibat katta gunoh hisoblanadi. Qur'oni Karim axloqiy nuqsonlarni, yomon axloqlarni qoralagan oyatlar juda qattiq, demak, so'zlar bilan ana shu narsalardan odamlarni qaytarishga qaratilgan. Lekin meni fikrimcha mana shu g'ibatchalik kuchligi yo'q. G'ibatni mazammat qilgan, g'ibatni qoralagan oyatga o'xshagan, boshqa yomon sifatlarni qoralagan oyatni uchratish kamroq. Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va la yaghtab ba'dukum ba'dan." أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ فَاتَّقُوا اللَّهَ Mana oldin oyatni boshida mu'minlarga xitob qilingan. Ey iymon keltirganlar, yana ikkita narsadan nahy qilib turib, uchinchisi ba'zingiz ba'zingizni g'ibat qilmasin. Sizdan biringiz o'zining birodarini o'lgandan keyin go'shini yeyishni yaxshi ko'radimi? Yo'q, yoqtirmaysizlar. Allohdan qo'rqinglar dedi Alloh taolo. G'ibatni Alloh taolo o'z birodarini, begonani emas, o'z birodarini o'ldirib, o'ligini go'shini yegan bilan barobar qilyapti. Insonni tirikda karomati bor, hurmati bor, ehtiromi bor. O'lganda yana ehtiromi bor. Endi o'lganni go'shini yeyish tirikda azob berishdan ko'ra qattiq. O'layotgan odamni go'shini yeyish bu juda ham og'ir bir insonchilikdan chiqib ketish kerak xolos, boshqa ish qolmaydi. Ana shu narsani Alloh taolo g'ibat qilishni, demak, mu'min musulmon odamning o'ligini go'shini yeyish bilan teng qilyapti. Shuni xohlarmidingiz deyapti. Yo'q. Yana o'zi javob beradi. Fakarihtumu yoqtirmaysiz. Fattaqulloh, Allohdan qo'rqinglar, g'ibat qilishni odatda. Mana shunday shiddatli bir tanqid. Allohning tanqidi, Qur'onning tanqidi. Demak, g'ibat mana shundoq og'ir bir jinoyat hisoblanadi. Bundan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ham gıybetini öz hadis-i şeriflerinde cüda kattık karalaganlar. Öz hadislerden biri de o zatı ve barakat et ediler ki hop gıybet manasındaki kegen hadislerinde ey tili bilen iman kirtirip kalbige iman kirmegeller mumun musulmanlarını gıybet kılıçtan tiylinler dediler. Yani mumunlarını gıybet kılıçını özüge ip göredigen şahslarını Peygamber aleyhissalatu vesselam tili bilen iman kirtirip kalbige iman kirmegeller deyip karara yaptılar. Bunga okşagan gıybetini mazammat kılıcı hadisler nihayette kop. O şu hadislerini tertip bilen organıp çıkadıgan bulsak, gıybetçi mana şu dünyanın özü de gıybetini cezasını tartadı. Ana şu hadisin devamında etiledi, Peygamberimiz etediler. Ey kalbleri, tilleri bilen iman kirtirip, kalbleri ge iman kirmegeller, Müslümanlarını gıybet kılmayınlar, ularını avratlarını arkasından tekşirip açışka hareket kılmayınlar. Kim Müslümanlarını avratını açaman deyip hareket kısa, Allah onu avratını açışka hareket kıladı. Kim niki Allah avratını açışka hareket kısa, Ahl-i Beytini özüden içiden şermanda kıp koyadı dediler. Bana buranın gıybet kılış değil mi? Gıybet kılıçtan masal şermanda kılış onu. El yurt içi de ağır namuska kaldırış. Ana mumun musulman adamını gıybet kılıp şermanda kılış, ağır namuska kaldırış niyeti de yürgenini Allah Teala niyetine yarışa cezalar eken. Onu aybını özünü faş kılıp uyunu içiden şermandalık çıkarır eken. Bir musulmanı şermanda kılamandı, urundu, gıybetli kıldı, başka kıldı, koludan geldi mi, kemedi mi, onun namaz farkı yok. Lekin özünü Allah Teala bilmeyen tarafından ailesinin içine şermendeliğini çıkarıp el yurtunun içinde yüzünü kara kılarak. Bu dünyanın özü de. Allah bundan saklasın. Gıybetçi azabı kabirge hem düşer buluşu doğrusu da hadis-i şerifler var. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sahih hadisleri var. Marra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi kabreyni ve kal. إنهما يعذبان ما يعذبان في كبير وأما أحدهما كان لا يتنزه عن بوله وأما الآخر كان يمشي بالغيبة başka bir nimada bin namimati degan ikki xil demak rivoyat bor ekan men bugun alohida shuni ko'rdim g'ibati bormi yo'qmi deb bor ekan Rasul akram alayhisolatu vasallam ikki qabrni oldidan o'tib ketayotib to'xtadilar Doktor durup sahabalarına ettiler ki, bana şu iki o kabirdekiler azabla yaptı hazır dediler. Katta ahamiyatlı nerselde ayıplanış etkeni yok. Ayıplar, yani iki azablanışıge onlarını katta nersle sebapmaz. Bittesi sidigiden tüzük paklanmasıdı. Bir yer birerge saçırıp getirdi, etibar verime kete uğrardı. Şunu sebebiden azabla yaptı kabirde. İkincisi gıybet kılardı adamlarını. Şunu için azabla yaptı. Ana gıybet bu dünyada şermandacılık egesine keltirse kabirde azap keltirerek. Kabirde azabıyla kurtulup kalmazken ahiretke muhtereken. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam merhamet kılıp ayet ediler ki ben isra kıldırılgen keçemde mirazga çıkan keçemde kursam bir adamlar cehennemde Mistan bo'lgan tırnaqları bilen özlerini, yüzleri, köksilerini tırnaçı yaptı. Tınmay şu işini kılışıp durdu. Şunda soradım, ey Cibril, bunlar kimler dedim. Cebrail aleyhisselam ettiler ki, bunlar o dünyada, yarık dünyada mumunlarını göşünü yiyip gıybetçilik kıyarlar dediler. Demek bu yarık dünyada gıybet kılıp, Mumun Müslümanlarının göçünü yegen bilen bu beraber bugün adam o dünyada tırnakları mistan bulup kalır eken.
o'tkir o'tkir tirnoqlar bo'lib qolar ekanda, o'zini o'zi yuzini va ko'ksini tilib yumdalab mana shunaqa tortib turar ekan. Butun abadiylikka bo'ladi endi bu. Bir marta, ikki marta emas. Ana g'ibatni oqibati qanday bo'ladi? Bu dunyoda oilasida sharmandalik chiqadi, qabrda azob ko'radi va oxiratda misdan bo'lgan tirnoqlari ila o'zini o'zi tirnab turadi, yuzini va ko'ksini. Bas shunday bo'lgandan keyin mu'min musulmon kishilar g'ibatdan hazir qilishlari, zinhor zinhor bu gunohga yaqinlanmasliklari kerak. Xo'p, g'ibatni yana yaxshiroq bilishimiz uchun nima uchun o'zi g'ibatni qilinishini sababi nima degan savol o'rtaga tashlanadi. G'ibat nima uchun qilinadi? Mashoyixlarimiz, ruhiy tarbiya ustozlarimiz bu masalani o'rganib ko'rib aytadilar, kishilarni g'ibat qilishga olib boradigan sabablar bir nechta. Shulardan biri o'zini g'azabini to'kib solish. Ya'ni g'ibatchi bir odamni yomon ko'rib qoladi-da, shundan achchig'i chiqib yuradi. Shu achchig'ini to'kib solish uchun haligi yomon ko'rgan odamini g'ibat qiladi. Bekordan bekor, u bechoraning xabari ham yo'qdir. Bunga bir narsa qilmagandir ham. Lekin bu shu yomon ko'rishi orqasidan g'azabi chiqqan, shu g'azabini to'kib solish uchun haligi odamni g'ibatini qiladi, yomonlaydi, ayblarini aytadi, odamlarni ichida u yoqqa boradi, gapiradi, bu yoqqa keladi, gapiradi, g'ibat bilan mashg'ul bo'ladi. Ana shundoq sabablardan yana biri hasad. Bir odam qandaydir bir martabaga erishgan. Ilmli bo'lgandir, davlatli bo'lgandir, mol mulki bo'lib yoki qandaydir bir mansabga erishgandir u, ikkinchi odam o'shunga hasad qilyapti. Ko'ra olmayapti shuni, olim bo'lganini yoki martabaga erishganini. Ana shu hasadni uni haligi odamni g'ibat qilishga sabab bo'ladi. Palonchi ham odam bo'libdimi? Azgina mansabga chiqib olib o'qilyapti, o'zi asli bu, otasi bu, onasi bu, urug'i u deb ketadi g'ibat qilib. Haligi hasadi o'sha narsaga chorlaydi. Yana deydi ulamolarimiz, shunaqa g'ibatga sabab bo'ladigan ishlardan biri o'zini maqtash. O'zini maqtash uchun ana u palonchi johilda, hech narsani bilmaydi, u bu deydi. Hozir dunyoda o'zi olim qolmadi, yoki bir rost gapiradigan odam qolmadi, ana u mana u deb g'ibat qiladi. Maqsadi rost gapiradigan bitta man demoqchi. Yoki mana shu shartlarga javob beradigan oliy maqom inson man demoqchi-yu, uni boshqalarni g'ibat qilish bilan ifoda qiladi. Boshqalarni g'ibat qilish bilan ifoda qiladi. Mana shunga o'xshagan turli sabablarga ko'ra inson demak g'ibatga o'tar ekan, bu nihoyatda oqibatlari og'irligini ko'rib o'tdik. Yana ulamolarimiz aytadilarki, bu endi til g'ibati. Til g'ibati turibdi. Qalb g'ibati ham bor deydilar. Qalbda ham g'ibat bo'lishi mumkin. Bu qanaqa desa, mu'min musulmonlar haqida yomon gumonda bo'ladi. Alloh taolo bundan qaytarib qo'ygan o'zi. Ijtanibu kathiran minad donni inna ba'dad donni ismun deb qo'ygan Alloh taolo. Gumondan chetda bo'linglar. Ba'zi gumonlar gunohdir deb qo'ygan Alloh taolo. Mu'min musulmonlar haqida har xil bo'lmag'ir narsalarni gumon qilaverish. Odamlar hammasi buzilib ketdi, hammasi fosiq bo'lib ketdi, hammasi u bo'lib ketdi. Undog'ida nima gap aytsang, yomonlikka buraveradi. Ha, shu ham bormi, bu ham bo'ladimi deb fikri zikri qalbida musulmonlar to'g'risida, mu'minlar to'g'risida yomon gumon o'rnashib qolgan. Ana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham bundan qaytarganlar. Aytganlar: "Iyyakum vaz-zanna, inna-z-zanna akzabul hadisi." Eng katta yolg'on shu odamlarning to'g'risida yomon gumonda bo'lish, mu'min musulmonlar to'g'risida
deganlar. Bu to'g'risida ham bir qancha hadislar, rivoyatlar bor. Hazrati Umarni gaplari bor, mashhur mo'min musulmon to'g'risida gap ko'payib ketib, faqat bitta yaxshilik bo'lsa ham shu yaxshilikka burovurish kerak deganlar. Hech yomonligini o'ylamaslik kerak. Faqat mo'min musulmonlar to'g'risida yaxshi, inshaalloh yaxshi bo'ladi, go'zal bo'ladi degan gumonni qilish kerak. Ana shunda go'zal bo'ladi haqiqatan. Lekin hamma bo'lmaydi, chatoq, rasvo davursa, farishta omin deydi, rasvolik ham ko'payaveradi. Shuning uchun qalb g'ibatini ham shariatimizda man qilgan ekan, bunga ham nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak ekan. Mo'min musulmonlar to'g'risida doimo faqat yaxshi gumonda, xayrlik, barakalik umidda, kelajagimiz yaxshi bo'ladi degan ko'ngil ochiqlik bilan hayolda bo'lish kerak ekan. Allohdan mana shu narsalarni so'rash kerak ekan. Endi mana g'ibatni qisman tushundik. Buni og'ir bir dard ekanligini ham angladik. Uni sabablarini ham bildik. Endi qanaqa qilib qutiladi bundan? Qanaqa qilib qutiladi? Demak, buni aytganimizki, qutulishni eng asosiy tayanchi iymon e'tiqodni mustahkam qilib, Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi, ertaga javob beraman degan his tuyg'uni unutmaslik kerak. Yerkamda farishtalar bor, har bir og'iz gapimni yozib borishyapti. Qayerda aytganimni, qaysi lahzada aytganimni, qandoq aytganligimni, kimni guvohligida aytganimni. Ertaga qiyomat bo'lganda men o'zim tonsam ham farishtalar namoyon amalimni ko'rsatadi. Men o'zim tonsam tilim aytib beradi, qo'lim aytib beradi, oyog'im aytib beradi. Shuning uchun men ehtiyot bo'laydigan aqidani o'zida nihoyatda mujassam qilish kerak. Undan keyin g'ibat qilgan odam bilib qo'ysin. O'zi g'ibat qilgan odamni o'shining g'ibati tupaylik g'ibatchisini savobini g'ibat qilinganga olib beriladi. Oxiratda sen buni g'ibat qilding, buni haqqi u dunyoda senda qolgan. Endi seni savobini bunga olib beramiz deydi. Agar deydi g'ibatchining savobi bo'lmasa deydi, g'ibat qilingan odamni gunohini olib buni yerkasiga osiladi. Mana shu haqiqatni esdan chiqarmaslik kerak. G'ibat boshqa bir mu'min musulmonga nisbatan jinoyat ekan, jinoyatni jazosi bor ekan. Bu dunyoda tortmay ketgan bo'lsa, oxiratda ham qutula olmas ekan. Yo g'ibatchining savobi g'ibat qilinganga olib berilar ekan. Agar uni savobi bo'lmasa, g'ibat qilingan shaxsni gunohini olib, g'ibatchini yelkasiga yuklanar ekan. Mana shu holatlarni inson yaxshi o'ziga singdirib olib, esdan chiqarmasligi kerak. Keyin deydi ulamolarimiz, g'ibatini o'zi tekshirib ko'rsin. Nima sababdan bo'lyapti? Hasad sababidan g'ibat qilayotgan bo'lsa, hasadini ketkizishga urinsin, g'ibat ham kelmaydi. Maqtanish sababidan g'ibat qilayotgan bo'lsa, shu maqtanchoqligini o'zidan yo'qotsin, inshaalloh boshqalarni g'ibat qilmay qo'yadi. Yoki ulfatlarim ham o'tirib, ularni g'ibatiga qo'shilib, men ajrab qolsam yana bizdan bu ham aynib qopti demasin deb qo'shilayotgan bo'lsa, uni ham birodarlar qo'yinglar, shu g'ibat qilmaylik deyishga o'tib, o'sha narsani ham demak yo'qotsin. Ya'niki g'ibatga sababni o'rganib chiqib, shu sababni yo'qotish harakatida bo'lsa, inshaalloh g'ibatni demak balosidan, ofatidan banda qutuladi deydi ulamolarimiz. Asosan haligi aqidaviy gaplarni doim unutmasdan eslab turish kerak bo'ladi. Endi g'ibatni kafforati ham bor deydi ulamolar. G'ibatni kafforati ikkiga bo'linadi. Allohning haqqi, bandaning haqqi. G'ibatdagi Allohning haqqi tarafi bo'lgan g'ibatni kafforati Allohga tavba qilish, istig'for aytish bilan bo'ladi. Bandani haqqi bo'lsa, o'sha bandadan uzr so'rash bilan bo'ladi. Borib, uzr, men sizni g'ibatingizni qilib qo'yibman, mendan haqqingizni halol qiling deb uzr so'raydi. Keyin qayerda, kimni oldida,
qancha g'iybat qilgan bo'lsa, xuddi o'sha yerga borib, o'shularning oldida shuncha maqtaydi haligi odamni. G'iybat qilingan odamni. Men bilmagan ekanman, u odam yaxshi ekan, nihoyatda go'zal inson ekan, men aytgan falon sifat u odamda yo'q ekan, uni teskarisi bor ekan deydimi, nima desa desin, g'iybatini yuvish uchun haligi odamni g'iybat qilgan joyida, g'iybat qilgan shaxslarini orasida turib maqtasin deydi ulamolar. Ana o'shunda keyin nima bo'ladi? Xo'p, o'sha g'iybatini kafforatini ado qilgan bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni ham biz yaxshi anglab yetishimiz, tushunishimiz, bilishimiz kerak. Shu bilan birga yana ba'zi bir holatlar bor, ba'zi bir holatlar bor. Zohirda g'iybat ko'rinadi, lekin o'zi g'iybatdan ko'ra kattaroq zararni qaytarayotgan bo'ladi. Mana shunday vaqtlarda shariatimizda demak o'sha g'iybatga o'xshash gapni gapirishni ruxsati bor. Misol uchun mazlum odam. Bir odam zulmda qoldi. Kelinglar tushunarli bo'lish uchun aytaylik, bir odam ikkinchisini moli pulini tortib oldi. Molni tortib olgan zolim. Molsiz qolgan mazlum. Ana shu mazlum u yoqqa borib, hukumatga borib, boshqaga borib, palonchi yomon odam ekan, meni molimni tortib oldi, menga zulm qildi, u qildi, bu qildi deb ko'cha ko'yda u yerda gapirsa haqqi bor. Chunki bu zolim g'iybatdan ko'ra kattaroq zulmni qilib qo'ydi, gunohni qilib qo'ydi. Birovning halol molini tortib oldi. Demak, mazlum uni orqasidan gapirsa, yomonlasa, so'ksa, qarg'asa haqqi bor. U g'iybatchi bo'lmaydi, g'iybatni gunohiga qolmaydi. Ikkinchisi, musulmon jamiyatida yomonlik tarqasini oldini olish, yomonlikka qarshi kurash uchun qilingan harakat, gap so'z ham g'iybatga qo'shilmaydi. Misol uchun jamiyatning ichida kimdir noshar'iy ishni qilyapti, gunoh ishni. Men ko'rdim shuni. Ko'ryapman, bo'lyapti shu, jamiyatga zarar keltiryapti. Endi men buni birinchi uchragan odamga aytmasdan borib rahbarga aytishim kerak. Bizi jamiyatimizda palonchi mashindek zararli ishni qilyapti. Shuni men ko'rdim. Shuni men sizlarga aytib qo'ygani keldim. Buni oldini olmasa keyin hammamizni boshimizga balo bo'ladi desam, men g'iybat qilgan bo'lmas ekanman. Bunga dalil qilib ulamolarimiz Hazrat Abu Bakrning davrlarida, Hazrat Umarning davrlarida sahobalar shunaqa ishlarni ko'rsa kelib ularga aytishar edi. Ey Abu Bakr, palon yerda manaqa ish bo'lyapti, bu shariatga noto'g'ri axir. Deb aysa u kishi chora ko'rar edi, lekin buni san g'iybatchisan demasdilar. Boshqa sahobalar g'iybat qilsan-da palonchini demasdilar. Ana uchinchisi fatvo uchun. Fatvo so'rash jarayonida ba'zi bir odamni undoq qildi, bundoq qildi deb aysa, bu ham g'iybat bo'lmas ekan. Misol uchun palonchi bilan men savdo muomalasida bo'luvdim. Sherik bo'lib ishlovdik. Bir yil yarim yil ishlagandan keyin meni haydavorib o'zi pulni olib oldi. Bu hukmi qanaqa bo'ladi desa, nima? G'iybatchi bo'lmaydi deydi. Lekin odob yuzasidan o'sha palonchining otini aytmasa yana ham yaxshi bo'ladi deydi. Dini hukmni bilib olish uchun. Undan keyin ba'zi bir odamlarni, mu'min musulmonlar ommasini ogohlantirish uchun fosiq, fojir odamlarni sifatini aytib, ehtiyot bo'linglar, bu shunaqa ekan desa, u ham g'iybatchi bo'lmaydi deydi. Bunga bir marfu' hadisni ham keltirar ekanlar. Uzkurul fajira bima fihi liyahzarahun nasu. Fojir, fosiq odamni sifatini aytinglar. Odamlar undan ehtiyot bo'lishi uchun, ya'ni uni fisqiga, fujuriga aldanib qolmasliklari uchun, ehtiyotkorlik uchun aytgan odam ham g'iybatchi bo'lmas ekan. Shuningdek, quda anda bo'layotganlar, men palonchi bilan quda bo'lmoqchi edim, shu odamni bilasizlarmi deb so'rasa, ular bilganini aytsa, bu ham g'iybat bo'lmas ekan. Birovni oldiga omonat qo'ymoqchi, men palonchi bilan shunaqa pul oldi berdi, omonat qilmoqchiman. Lekin o'zim u odamni yaxshi bilmayman. Sizlar mana qo'shni ekansizlar, avval birga ishlagan ekansizlar. Nima deysizlar desa,
bu adamların ehtiyatı olayım, bizi hem aldap ketken diye devam olsa, haligilerini yapı, ribat bulmaydı, nasihat buladı. Çünkü özleri soralı yaptı, onlar hakkını aitmesi günahkar buladılar. Yine şundak, demek vaziyetlerden, ana şu ihtiyat buluş için etkenlerden Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın bir büyük hadisleri var. Ayşe anamız rivayet kıladılar. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın aldılar ki hadımları kırıp palancı kirdi. Kirişke uzur soru, izin soru yaptı dese cüdayım yaman adam da şu degeller Resulullah. Bi'se ibnül aşireti. Kabilesinin kandayam yaman balası bu dediler. Benim aytiler kirsin dediler. Kirgenden ki yakışık yapardılar haline. Mülayim yakışık yapırıp, yapıp cevap verip, çırayla kırıp çıkarvardılar. Ayşe anamız hayran kalıp, ey Allah'ın Resulü, o doğrusu da aytadığım yapıyız, aytiyiz. Lekin muamelanınca çırayla kıvardıyız. Degende aytkiler, adamlarının yamanını, adamlarının yamanı. Yomonligidan qo'rqib yaxshilik qilganing deganlar. U odamni o'zi nomi ham bor ekan-u, hadislarda aytilmas ekan, g'ibat bo'lmasin deb. Bu yerda sharhlarining nomi bor. U shunaqa mashhur yomon odam ekan. Shundan Rasulullohdan eshitib, Bisal ibnul Ashirati dedi, uni to'g'risida degan gapni eshitib, boshqalar ehtiyot bo'lsin uchun Rasululloh shuni qilgan ekanlar. Shuni qilgan ekanlar. Xo'p, undan keyin yana shunaqa demak orqasidan gapirish yoki sifatini aytish g'ibat bo'lmaydiganlardan eng mashhurlaridan biri mujohir deyiladi. Mujohir. Mujohir jahr so'zidan aytish bo'lib oshkoralik. Ya'niki gunohini oshkora qilaveradigan odamni ustidan gapirsa bo'laveradi. Payg'ambarimiz alayhisalatu vasallam aytdilarki, "Kullu ummati ma'afa illa al-mujahira." Mani ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh dedi. Ha? Ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh, illa mujohir afu bo'lmaydi dedilar. Mujohir kim deb so'rashdi odamlar. Mujohir dedi, kechasi bir ishni qiladi. Uni aybini Alloh taolo bekitib qo'yadi-yu, tegin kunduzi o'zi chiqib, "Men kechasi undoq qildim, bundoq qildim" deb odamlarga maqtanadi. Ana shu mujohir dedilar. Demak gunohni taptormasdan ochiq oshkora haholab, kulib, "Mana biz qilyapmiz" deb qilganlar mujohir. "Men o'qivordim, bu qivordim" deb gunoh ishini maqtaganlar mujohir. Ana Rasul Akram alayhisalatu vasallamning ummatini ichidan bitta toifa afv qilinmasa ekan, shular qilinmas ekan. Ana shularni tiriklar gapirsa bo'lar ekan. Bu mana qo'rqmasdan, xudodan qo'rqmasdan, ochiqdan ochiq o'zini qilgan gunohini maqtanib yuribdi. Axloqsizligini maqtanib yuribdi. Batarligini maqtanib yuribdi. Bu odamdan ehtiyot bo'linglar, u bu desa bo'ladigan bir holat ekan. Mana shu. Demak, bular ruxsatlik joylar. Qolganlaridan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Buni nihoyatda dildan, qalbdan tushunishimiz kerak. Kecha aytdikki, bir og'iz yolg'on gapirilsa qalbga bitta dog' tushadi deb. G'ibat ham shu. Bitta nohaq g'ibatni qildikmi, qalbimizga bitta dog' tushadi. Ikkinchisini qilganda ikkita, uchinchisini qilganda uchta, to'rtta, o'nta, mingta, millionta qalbni mag'or bosib qolgandan keyin hech narsani tap tortmay gapiradigan bo'lib qoladi, xudo saqlasin. Ana endi shuni ehtiyot bo'lib, Allohning zikrini qilib, tavba qilib, istig'for aytib boraversa, haligi dog'lar ketib, sekin-sekin qalb poklanib, pokiza Allohning muhabbatiga tayyor bir qalbga aylanadi. Bunda demak hammamiz o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Mana shundoq axloqsizliklardan, beodobliklardan qutulishimiz uchun o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Har kim o'zini yaxshi tutish kerak, g'ibatdan qochish kerak, g'ibatchilarning yonida o'tirmasligi kerak. Ularni aytib, ogohlantirib, buni qilmanglar, bu g'ibat bo'ladi deyish kerak. Ana shunda sekin-sekin inshaalloh hamma narsa o'rniga keladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hamma axloqsizliklardan va xususan g'ibatdan o'zi himoya qilgan bo'lsin. Avval bilib bilmay qilganimiz bo'lsa tavba qildik, o'zi kechirsin. Bundan keyin bu balodan, ofatdan ehtiyot bo'lib, tozalanib borishimizni nasib qilgan bo'lsin. Savol.
Roza tutgan odam namoz o'qimasa, rozasi qabulmi? Rozani demak qabul bo'lishi to'g'risidagi shartlarni hammasi kelgan. O'sha yerda namoz o'qish sharti yo'q. Bu degani namoz o'qimay yuraversin degani emas. Birodarlar, iymon, e'tiqod bo'lgandan keyin har bir ibodatni o'zini o'rni bor. O'zini alohida buyrug'i bor. Ana o'shini qilgan bo'ynidagi vazifasini, farzini ado etaveradi, qilmagan gunohkor bo'lib boraveradi. Hozirgi savolni, demak, bir noqulayligi, biroq umid bilan roza tutib turibdi. Roza tutyapti, shuni Alloh ko'niga sotdi, o'zi bir o'ylabdi, tutyapti. Endi unga borib namoz o'qimasang rozan qabul emas desa, rozasini ham ochib olsa bo'ldi-da, ana. Bitta bo'lib turgan narsa to'xtab qoladi. Shuning uchun roza tutibsan barakalla. Yarim kechada saharlikka turib, ochlikka, chanqoqlikka chidab yurasiz ekan, Xudo sizga katta bir baxt beribdi. Endi namoz o'qisangiz undan ham yaxshi bo'ladi deish afzal emasmi shu? Bizda shu teskarisiga o'rganib qolganmiz-da. Teskarisi shu eshitganmiz, aytadi. Roza tutsang, namoz o'qimasang, molni og'zini boylab oldiga xashak solib qo'yganman baravar deydi. Shuni aytishadi. Uni o'rniga barakalla roza tutganingiz juda zo'r bo'pti. Xudo xolasa farzingizni ado qilasiz, savobi ko'p bo'ladi. Lekin namoz o'qisangiz undan ham nihoyatda yaxshi bo'ladi. Namoz o'qish roza tutishdan oson. Mana shunaqa gaplarni aytish kerak. Xo'p, boshqa tarafda ham shu zakotni ham aytilyapti. Birodar, mana roza tutibsiz juda ulug' narsa. Zakot ham shu rozaga o'xshagan katta bir rukun ibodat. Roza bu badan ibodati bo'lsa, zakot mol ibodati. Buni qiling, molingiz ko'payadi deb tushuntirsin zakotni. Zakot bermasang rozang qabul bo'lmadi, rozani ham tutmay qo'yaver deganda foyda yo'q. Savol: fidyani kim beradi? Kimlarga va qachon beriladi? Xo'p, fidyani roza tutishga qodir bo'lmaganlar beradi. Asosan bu demak, o'ta qarib qolgan chol kampirlarga. Qarishib qolgan qariligi yuzasidan roza tutisha olmaydi. Yana yosharib roza tutib, qazosini tutib berishga umid yo'q. Shuning uchun ularga fidya berish joriy qilingan. Endi hozirgi kunda ulamolarimiz surunkali kasallar bor, tuzalmaydigan. Ularni ham fidyaga nima qilishyapti? Ular ham berishadi. Shu demak, roza tutish imkoni yo'q, keyin qazo qilib berish ham imkoni yo'q kishilar fidya beradi. Fidyani o'sha kambag'al, beva bechora odamlarga beriladi. Savol: falonchining hurmatidan deb payg'ambarlar yoki avliyolarni vasila qilish mumkinmi? Vasila bu katta bir masala, katta bir masala. Uni kitoblarda chiqardik. Juda batafsil o'rganmoqchi bo'lganlar o'qib olsin. Bu vasila masalasi Ahli sunna va jamoa bilan ba'zi bir toifalar o'rtasida talashuvli masala. Xo'p, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni vasila qilish borligi to'g'risida hadislar bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Abbos ibn Abdul Muttalib Rasulullohning amakilari Abbos Hazrati Abbosni vasila qilib yong'ir so'rab duo qilganlari bor. Buni men o'zim ehtimol xato bo'lar, lekin tahqiq shu bo'ldiki, banda urinib, duo qilib, qo'lidan kelgan barcha choralarni ko'rib, hech ishi yurishmay qolganda aniga qilsa bo'ladi. Rasulullohni vasila qilib, boshqa qilib bir namoz bor. Usmon ibn Hanif degan sahobiyga Rasululloh o'rgatganlar, ana shu namozni o'qib turib so'raladi. Haligi gap, o'zi urinadi, duo qiladi, harakat qiladi bo'lmaydi. Hazrat Umar ham o'sha ochlik yilida shu ishni qilganlar. Oldin ilojlarini boricha shu ochlikka qarshi kurashganlar. Odamlar yopirilib sahrodan kelavergan och qolib. Misrdan karvonlar olib kelib, hammasiga kechalari bilan qozonlarda tuyalarni so'yib pishirib, tarqatib, shu qurg'oqchilik oqibatida shunaqa bo'lavergandan keyin oxiri ana keyin kelib onalarimizdan Rasulullohning ridolarini qarzga so'rab olganlar. Biz bir yomg'ir so'ramoqchimiz, shunga ridoni berib turinglar, keyin qaytarib beraman deganlar. Ridoni yopinib, o'zlari yalonbosh, yalong'oyoq bo'lib yig'lab chiqqanlar. Ayollar ham chiqsin, yosh bolalarni ham olib chiqinglar deganlar. Hammani namozgohga Madinani tashqarisiga olib chiqib,
keyin istisqa namazını o'qishganda Abbas qani Abbasni chaqiringlar deganlar. Hazreti Abbas chaqirganda ke, mana yerda tur, hozir biz duo qilamiz deb turib, qo'llarini ko'tarib, ey Alloh, ne payg'ambar Alloh, seni payg'ambaringni biz vasiyla qilar edik borlik va paytlarda. Endi mana amakilari Abbasni vasiyla qilamiz, bizga yong'ir bergin deb qo'llarini ko'tarib duo qilib turganlarda duosi tugamay yong'ir boshlangan. Ulamolarimiz ruhiy tarbiya mashoyihlari chaqimchilikni ta'rif qilib aytishadiki, chaqimchilik birovning gapini buzg'unchilik niyatida boshqaga yetkazishdan iborat. Bir odamni gapini oladida boshqa odamga borib, sani u dedi, sani bu dedi deb gapiradi, maqsadi buzg'unchilik.